Heyo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Muzalov do'stlar. Bu videoyim sizlar bilan birgalikda Car Parking o'yinini o'ynab maza dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, bugun bizani qiladigan ishlarimiz moshina usta deydi, o'shani olamiz, moy alishtirgani. Kecha og'anim to'yida esa alani drift qil deydi, burnoutli. O'shanga sal to'kib oldik, balon sirpanishga mayli. Endi kommentariyada press qahramon отметка qilmaymiz. Hozir biza do'stlar mashinani ustadan olib tayyorlab qo'ygan bo'lishi kerak. O'sha yerdan keyin anaqaga boramiz, qasrga boramiz. Qasr sizlarga bilmaydiganlar uchun yo'lakka kursga aytaman do'stlar. Biza yangi kiyim oldik, kostyum shimlarda bir аккуратный bola bo'ldik. Mana do'stlar mashinam, moshina qani? Moshina qani do'stlar? Ular qayerga qo'yibdi? Mana buyoqdamikan? Mana bu yerda. Mana. Xo'sh, mana do'stlar E63 Yeshka deyiladi. Nomeri qaranglar chiroyliligini. Benzini qancha yarimdan sal kam, ya'ni yarim bakdan sal kam. Bo'lmasa ketdik do'stlar, sekin qasrga boramiz. U qasr ham judayam katta do'stlar, mazza qilasizlar. Bir gektar chiqib qolsa kerak. Ichini ham vaqtimiz bo'lsa aylantiraman. Aylanamiz birga. Endi do'stlar o'zinglarda nima gap, nima so'z yozinglar, kanikullar qanaqa o'tyapti? Mana biza ko'p dam oldik. Endi sekin-sekin videolar olamiz, sizlarni zeriktirmaymiz. Keyin do'stlar biza yangiliklardan YouTube uchun misol uchun YouTube blogerslar bo'ladi-yu, blogerlar. Misol uchun Car Parking yo'nalishi manga o'xshab yurg'izadiganlar shunaqali bo'lsa, o'zimni ya'ni shu maxfiy guruh ochdik. Nima deydi? Hamma ham qo'shilolmaydi-da, ruxsatimizsiz qo'shilolmaydigan qildik. U yoqda 7 ta bolalar bor, ular sizlarni zeriktirmaydi, hammasini o'zini problemasi bor. O'shalar bilan birga yuraverasizlar, YouTube kanalinglarni shundoq личка mga tashlaysizlar, bo'ldi do'stlar. Личка mni Telegram yo'q, описание da yozib qo'yaman do'stlar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sal tilim aylanmayapti, ko'p dam olganimizdan video olish esimdan chiqib ketibdi. Endi qaytamiz do'stlar. Imzolov Performance kanalimni ham o'tib qo'yinglar. Uni описание da yozib qo'yamanmi? Yo'q, qaranglar do'stlar, buni kanalimga kirsanglar, 3 tani Telegram kanalim, Telegram guruhim shunaqalar bor. O'sha joyda ikkinchi kanalimda o'shani ham yozib qo'ya qolaman. Mana do'stlar, qor joyga keldik. Mashinani qaranglar, крутой ligini bu yoqdan bu yoqqa. Do'stlar, o'zi ham noto'g'ri burildik. Mayli. Bizani obunachilarimiz честный, yaxshi bolalar, anaqa quloqlik qilishmaydi 9000 uchun. Xo'p, mana do'stlar qasrni qaranglar, kattaligini do'stlar. Hozir ichini aylanamiz, chunki menga вообще qiziq bo'lyapti ichi. Umrimda borib ko'rmaganman. Bolalarga aytsam, yuringlar давай desam, yo'q deyishdi. Mayli deb o'zim kelaverdim. Sekin boshlaymiz do'stlar. Qaranglar, qor yomon sog'inibman. Bu yoqdan shundoq ketib, u yoqda ham kema bor ekan do'stlar. Kemaga ham boramizmi? Yozib qoldiringlar. Obunachilar bilan mana bu uylar bor ekan. Car Parking вообще чётко qilib qo'yibdi, gap yo'q do'stlar. O'zi anchadan beri bor, qilaman deb yuruvdim, bugunga nasib qilibdi. Mana bundan qaranglar chiroyliligini. O'zi to'g'ri ketyapman, yo'l bo'ylab ketyapman. Mana kemani yaqinda. Mana do'stlar. Hammaga emas, E63 ni fanatlariga kema ko'rsatish. Hazil do'stlar, qaranglar mana bu daraxtlarni. Nimaga daraxtga qor tegmaganda do'stlar, lekin bu yoqlar qor yotibdi, daraxtga tegmagan. Qiziq. Xo'sh, yo'l вообще ko'rinmayapti, hamma oppoq bo'lganidan. Mayli, do'stlar, ничего. O, tushib ketdimmiz o'zi ham do'stlar. Mashina ham kirib bo'lyaptimi? Mayli, yuviladi. Oynalarim sinib ketibdi. Bosdingmi do'stlar qor joyda. Keyin do'stlar videolarimga shunaqa реалистичный emblemalari bor. Mashinada kirsanglar mana bunaqa nomerlari bor. Xursand bo'lardim. Keyin birga Xudo xohlasa videolar ham olib turardik do'stlar. U fonar yordam beradi deb o'ylayapman. Ha, mayli. Video tugadi do'stlar. Ko'rib turganingizdek shu qasr deyiladi. Mashina kirib bo'lib urildi. Mana qaranglar, tepadan ko'rsataman. Mana yo'ldan qaranglar. Mana do'stlar qasr kattaligini qaranglar. Mashinamiz bir chumolidek bo'lib qoldi oldida. Previewga ham keyin rasm olamiz. Hammaga rahmat, hammaga xayr. Atrof ko'rinishini qaranglar, do'stlar. Qachon qor yog'adi? Qishda, Xudo xohlasa. Mayli, video tugadi.